orzu havaslari bo'lganda sarob, o'zgalar umrini qilganda xarob. Yorining qo'lida tushmasa sharob, jim turib bir chetda yig'laydi ayol. Ko'chada ko'paysa kundoshlar ham, o'z yori yuz bursa qiladi alam. Berkinib panada ko'zlarida nam, xursinib alamdan yig'laydi ayol. Yori tashlab ketsa og'ir kunida, yostig'i sirdoshi bo'lsa yonida. Dadam deb bolasi yig'laganida, yurakdan dod solib yig'laydi ayol. Haloldan rizqini topib yeganda, ba'zilar ortidan g'iybat qilganda, yoshgina bu umri xazon bo'lganda, chin dildan o'ksinib yig'laydi ayol. Or uchun doimo nafsini tiysa, qo'shnilar har kuni g'iybatin qilsa, gap so'zlar qalbini ayamay tilsa, hammadan yashirib yig'laydi ayol. Baxt ko'rmay ko'rgani g'am tashvish bo'lsa, qirqqa kirmasidan qarmay so'lsa, chidamay ko'zlari yoshlansa, so'lsa, ey voh deb baqirib yig'laydi.